Choydan cho'g'. Rahmat. Yaxshi keldingmi, o'rtoq? Rahmat, o'zing tinchmisan? Ha, rahmat, Xudoga shukur. Yo'lda Abduqodirni ko'ruvdim. Qizini uzatyapti-ku. To'yga yuribdi shekilli. A, yo'q, e. Ya zo'r bo'pti-yu. Unda otasini ham olib kelgandir. E, olib kelmaganda o'sha yerdalar hali. Shu yaxshi ish bo'lmaganda. Kim bor? Mana o'zi ham keldi shekilli. Ye, hormanglar. Yaxshi Ye. o'tiribsizlarmi, bolalar? Ya, bismillah. Yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, qizimni uzatyotgandim, to'y boshlab qo'yuvdim. Shunga yonimda birga bo'lasizlar, bolalar. Bizga nima xizmat? Xizmat yo'q. Xudo xohlasa yonimda turib bersanglar bo'ldi, bolalar. Man mandan to'y ana. He? To'ylarni yaxshi o'tkazib ol. O'rtoq, man mandan senga. Lekin bu to'y emas. Amaki bilan qaranglar uydan olib, chiroyli kiyintirib, to'yxonaga olib kelib qo'y. Duolarini olgin.